Assalamu alaikum aziz o'quvchilar, qadrli ustozlar. Nostandart masalalar ruknidagi 28-chi videomiz boshlaymiz. Masalamiz quyidagicha: agar a kvadrat minus b teng b kvadrat minus c teng c kvadrat minus a. Mana shunday tengliklar bajarilsa, u holda a plus b plus 1 ko'paytirilgan b plus c plus 1, ikkinchi qavsda, uchinchi qavsda c plus a plus 1 ifodaning yoki ko'paytmaning qiymatini topishimiz kerak. Endi quyidagicha amalni bajaramiz. E'tibor beringlar. Mana bu ikkalasini olamiz. Tenglik bo'lgandan keyin ixtiyoriy ikkalasini olish, bu ikkalasini olamiz. A kvadrat minus b teng b kvadrat minus c. Bunu bu tomonga o'tkazamiz. A kvadrat minus b kvadrat teng b minus c. Buni ikki qavsga ajratamiz. A minus b a plus b teng b minus c. Demak, bu yerdan a plus b ni topamiz. Bo'ladi bizda b minus c taqsim a minus b. Endi so'ralayotgan narsaga olib kelyapmiz. Mana bu yerda demak ikki tomoniga birni qo'shib yuboramiz. A plus b birni qo'shamiz bunga. Bunga ham birni qo'shib yuboramiz. Tenglik ikki tomoniga bir xil son qo'shish mumkin. Bu yerda demak a minus c hosil bo'ladi. Demak a plus b plus 1imiz. Mana bu yerga yozaylik. Keling a plus b plus 1 teng bo'lar ekan a minus c taqsim a minus b'ga. Mana shunday bo'ladi. İkinci bilan uchinchini tenglashtiramiz. B kvadrat minus c teng c kvadrat minus a. Xuddi oldingi kabi b kvadrat minus c kvadrat teng c minus a. Bunu ikki qavsga ajratamiz. B minus c b plus c c minus a. Endi bizga b plus c kerak. O'tkazib yuboramiz. C minus a taqsim b minus c. İki tomoniga birni qo'shamiz. B plus c plus 1 c minus a b minus c plus 1. Endi bunu soddalashtiramiz. B minus c b minus a bo'ladi. Endi yozamiz. B plus c plus 1 teng bo'ldi bizda. B minus a taqsim b minus c. Xuddi shu kabi birinchi bilan uchinchini tenglashtiramiz. A kvadrat minus b teng c kvadrat minus a. Bu tomonga o'tkazamiz. A kvadrat minus c kvadrat teng b minus a. A minus c a plus c teng b minus a. Demak bu yerdan a plus c teng b minus a taqsim a minus c. İki tomoniga bir qo'shib yuboramiz. Bu mahraj berib yuboramiz bu tomoniga. Mana bunday bo'ldi. Uchinchisi demak bizda a plus c plus 1 teng bo'ldi. B minus c taqsim a minus c'ga. Endi e'tibor bering. Mana bularni ko'paytmas so'ralayotgandi bizdan. Yozamiz hozir. A plus b plus 1 b plus c plus 1 a plus c plus 1 teng bizda a minus c taqsim a minus b ko'paytirilgan b minus a taqsim b minus c ko'paytirilgan b minus c taqsim a minus c. Mana ko'paytmalarga e'tibor beramiz. A minus c'lar qisqartirib olish mumkin. B minus c bilan b minusini ham qisqartirib olish mumkin. Mana bu yerda mana buni ham qisqartirib yuboramiz. Minus chiqarib yuboramiz oldiga. Natijada bizda minus 1 degan natija kelib chiqadi. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'linglar.